Yana kunning eng asosiy mavzusiga qaytamiz. Poytaxtimizda olimpiadachilarimizni kutib olish va taqdirlash bilan bog'liq tadbirlar davom etmoqda. Guvohi bo'lganingizdek, sportchilarni yelkasiga ko'targan havo layneri o'ziga xos marosim bilan kutib olindi. Samolyotdan birinchi bo'lib olimpiada chempioni Bahodir Jalolov O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarib tushib keldi. Bu har birimizga g'urur va iftixor bag'ishlagani aniq. Ayni paytda ham aeroportda yurtdoshlarimiz, keng jamoatchilik vakillari, sport muxlislari olqishlari bilan tantanalar davom etmoqda. Ular bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanib turibmiz. Hissiyot, faxr, g'urur, jasorat uyg'unlashib ketdi. Norbek aka, biz bilan buni baham ko'rishingiz mumkin. Marhamat, efirdasiz. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar. O'zbekka bosh yetsin. Dar haqiqat aytib o'tganingizdek, O'zbekiston olimpiyachilari mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligiga o'ziga xos sovg'a tayyorlashdi va mana hozir tantanali marosim kutib olishning tantanali marosimi bo'lib o'tyapti. Hozirgina bundan bir necha daqiqa avval O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisi Tanzila Norboyeva ushbu olimpiya qahramonlarini qutlagan holda O'zbekiston Respublikasi prezidentining ularni juda ham qattiq tabriklagani va samimiy tabriklagani, har biriga ishonch bildirgani, har bir musobaqasini kuzatib borganini Senat raisi alohida e'tirof etdi va barcha sportchilarga, murabbiylarga, ularning ota-onalariga, yaqinlariga minnatdorlik bildirdi. Ayni daqiqalarda sportchilarni kutib olish tantanalari davom etmoqda. Ushbu jarayonda mamlakatimizning ko'zga ko'ringan namoyandalari ishtirok etishyapti. Ular orasida biz san'atkorlarni ko'rishimiz mumkin. Hozirgina O'zbekiston xalq artisti Yodgor Sa'diyevning ham so'zlarini eshitdik va bu yerga kelgan shuningdek Mahmud Toyir O'zbekiston xalq shoiri o'ziga xos ajoyib so'z aytib ta'kidlab o'tdilar va ajoyib she'r aytib berdilar. Albatta, bu she'rlar, bu qo'shiqlar, bu chiroyli so'zlar bugun aynan mana shu sportchilarga yarashadi. Bilasizmi, ayni daqiqalarda bundan mana shu tantanali marosim tugagandan so'ng O'zbekiston olimpiyachilari delegatsiyasi aynan mana bu ko'rib turganingiz yangi O'zbekistonga yangi g'alabalar deya yozilgan usti ochiq o'ziga xos avtobuslarda butun shahrimiz bo'ylab O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasiga qarab yo'l olishadi. Demak, O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi Turizm va sport vazirligining bergan ma'lumotlariga qaraganda Milliy Olimpiya Qo'mitada ham o'ziga xos tadbirlar bo'ladi va u yerda mana shu g'olib sportchilarni taqdirlash marosimi bo'ladi. Hozir kutib olish marosimi, taqdirlash marosimida esa ularga qimmatbaho avtomobillar, kvartiralarning kalitlari topshirilishi kutilyapti. Bu ham albatta juda ham qiziqish, juda ham ishtiyoq va bizning barchamizni hayajonga soladigan bir holat hisoblanadi va mana shu avtobuslarda olimpiyachilarimizning bayroqlar bilan Toshkent shahri poytaxti Azimdagi borishlari, yo'llardan o'tib borishlari jarayonlarini muxlislar, umuman tomoshabinlar, butun xalqimiz ko'chalar bo'ylab o'z uylari yonida chiqib tomosha qilishlari va bundan bahra olishlari mumkin. Hozir biz bir necha sportchilar bilan gaplashdik, suhbatlashdik, ularning taassurotlarini bilishga qiziqdik. Ularning barchasi aynan O'zbekiston prezidentining qo'llab-quvvatlovini his qilib turganini va aynan mana shu narsa ularga kuch berganini alohida e'tirof etdilar va ularning barchasi O'zbekiston mustaqilligining 30 yilligiga o'zlarining g'alabalarini bag'ishlashini alohida e'tirof etib o'tdilar. Umuman sportchilarimiz juda ko'p uzoq uchishdi, qariyb 8 soatdan ziyod vaqt mobaynida uzoq parvozdan so'ng Toshkent xalqaro aeroportiga yetib keldi va yetib kelgan hamonoq biz hozir bundan avvalgi reportajimizda jonli efirni namoyish etgandi, undan keyin ommaviy axborot vositalari, yuzlab ommaviy axborot vositalari orasida biroz tashbih qilib aytadigan bo'lsak, talash bo'lib ketishdi. Barcha chempionlar, sovrindorlar bir necha o'nlab kameralarning nigohiga to'g'ri kelib qoldi. Hattoki ulardan intervyu olish ham shu qadar murakkab bo'ldi. Bu ham bo'lsa O'zbekiston sportining, O'zbekiston sportchilarining va O'zbekiston o'g'lonlarining qanchalik o'z xalqi, o'z yurti tomonidan e'zozlanishini alohida bildirib turibdi. Va albatta, aynan mana shu musobaqalarda O'zbekiston Respublikasi prezidentining alohida so'zlari, ularga bildirgan ishonchlarini
barcha bu yerga yig'ilganlar O'zbekiston Respublikasi senatori esa hozir O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri ham alohida e'tirof etdi. Olimpiya o'yinlari musobaqalarida ba'zi bahslarda o'zbekistonlik sportchilarga nisbatan hakamlar tomonidan qilingan aynan nohaqliklar, adolatsizliklarni ham bu yerda aytib o'tildi va bu bor narsa e'tirof etildi. Lekin ana shunday holatlarga qaramasdan ham O'zbekiston sportchilari o'zining kuchini, o'zining irodasini namoyish eta oldi va Olimpiya o'yinlarida Markaziy Osiyoda eng tengsiz va Osiyoda ham kuchli beshlikka kirgan holda 3ta oltin medalni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Albatta bu 3ta oltin medal, 2ta bronza medal aytishga oson, lekin bu har bir medalning ortida juda katta mehnat turadi, juda katta mashaqqat turadi. O'zbekiston olimpiyachilari, nafaqat olimpiyachilari, bu yerda Olimpiya qo'mitasi, Turizm va sport vazirligi va albatta O'zbekiston Respublikasi davlat rahbarining keyingi 10 yil, keyingi 5 yil davomida chiqargan o'nlab qarorlarining aynan hayotdagi tasdiqi, hayotdagi isboti deb ham aytishimiz mumkin. Chunki aynan mana shu qarorlargina sog'lom turmush tarzini, jismoniy tarbiyani va sportni rivojlantirishga qaratilgan prezident qarorlari, prezident farmonlari natijasida O'zbekiston sportchilari aynan mana shunday natijalarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lishdi va demak, kutib olish marosimi ayni daqiqalarda davom etmoqda. Sportchilarimizning so'zga chiqishlari kutilyapti. Bu haqda ham biz dasturlarimiz jarayonida sizga yangiliklar, ma'lumotlarni yetkazib boramiz. Bizda hozircha shular. Marhamat studiya. Rahmat Norbek Niyozov. Hamkasbim ta'kidlaganidek, tantanali tadbirdan so'ng vatanimiz iftixorlari poytaxtimiz bo'ylab maxsus avtobuslarda sayrga chiqishadi. Ularni yo'l bo'ylab yurtdoshlarimiz, sport ixlosmandlari intiq kutishyapti. Sportchilar Milliy Olimpiya Qo'mitasi sari maxsus avtobusda borishadi. Bu tadbirlarda ham hamkasblarimiz ularga hamrohlik qilishadi. Bu onlarni ham sizlarga tuhfa qilishga harakat qilamiz. Shunday ekan, dasturlarimizdan uzoqlashmang.